bugun biz binomial tasodifiy miqdorlar kutilmalari va dispersiyasini topishni davom ettirsak x tasodifiy miqdor n urinishidagi muvaffaqiyatlar sonini bildirsin bu yerda muvaffaqiyat ehtimolligi p bo'lsin boshqa bir tasodifiy miqdor y shunday tasodifiy miqdor bo'lsinki ushbu y bir qiymat qabul qilish ehtimolligi ya'ni y teng 1 qiymat qabul qilish ehtimolligi p ga teng bo'lsin p va ushbu y tasodifiy miqdor y 0 qiymat qabul qilish ehtimolligi ya'ni muvaffaqiyatsizlik ehtimolligi bir minus p ga teng bo'lsin bunday tasodifiy miqdor kutilmasi shunday y tasodifiy miqdor kutilmasi bir qiymat qabul qilish ehtimolligi ya'ni p ko'paytiriladi ushbu qiymatga ya'ni 1 ga qo'shiladi muvaffaqiyatsizlik ehtimolligi ya'ni 1 minus p 1 minus p ko'paytirilgan ushbu qiymatga ya'ni nolga va bu p ga teng bo'ladi demak bunday tasodifiy miqdor kutilmasi uning muvaffaqiyat ehtimolligiga teng ekan endi bizning x tasodifiy miqdorimizni mana shunday y tasodifiy miqdorlarning n tasining yig'indisiga teng deb tasavvur qilsak ya'ni y qo'shilgan y qo'shilgan va hokazo qo'shilgan y n marta n marta bu degani biz yozishimiz mumkinki n ko'paytirilgan y shunday tasodifiy miqdorning matematik kutilmasini topish uchun ya'ni x tasodifiy miqdorning kutilmasi teng bo'ladi mana shunday igriklarning kutilmalarining n tastigi ya'ni ko'paytirilgan y tasodifiy miqdorning kutilmasiga va teng bo'ladi bu yerda biz topdikki y tasodifiy miqdorning kutilmasi p ekan demak x tasodifiy miqdorning kutilmasi n ko'paytirilgan p ga teng bo'ladi endi dispersiyasi shunday tasodifiy miqdorning dispersiyasini topish uchun biz dispersiya x tasodifiy miqdorning dispersiyasi bu degani n marta y tasodifiy miqdorning dispersiyasini topishimiz kerak ya'ni n ko'paytirilgan y tasodifiy miqdorning dispersiyasi. buning uchun igrik tasodifiy miqdorning dispersiyasini topib olaylik demak y tasodifiy miqdorning dispersiyasi bu p ko'paytirilgan qiymat ya'ni 1 ayirilgan o'rta qiymat ya'ni p ning kvadratiga qo'shilgan 1 p 1 p ya'ni muvaffaqiyatsizlik ehtimolligi ko'paytirilgan qavs ichida qiymatning o'zi 0 ayrilgan o'rta qiymat bu p ayrilgan ning kvadrati teng mana bu yerda p va 1 p ning kvadratini yana ko'chirib yozsak teng p qavs ichida 1 minus p ning kvadrati plyus ko'rib turibmizki dan p ni ayirsak bu minus p minus p ning kvadrati bu p kvadrat va bu yerda yozib qo'ysak bo'ladiki p kvadrat ko'paytirilgan 1 minus p 1 minus p ushbu ifodada umumiy ko'paytuvchi p va 1 minus p bor demak biz p ni va 1 minus p ni qavsdan tashqariga chiqarsak unda qavs ichida qoladi 1 minus p va plyus p ya'ni 1 minus p plus p qisqarib ketib 1 ni beradi va oxir oqibat javobimiz p ko'paytirilgan 1 minus p demak Y tasodifiy miqdorning dispersiyasi p ko'paytirilgan 1 minus p ga teng ekan mana bu yerga yozib qo'ysak bo'lar ekan dispersiyamiz p ko'paytirilgan 1 minus p ga teng bo'lgani sababli teng n ko'paytirilgan p ko'paytirilgan 1 minus p ga oldingi safar ko'rilgan xususiy holda biz ə, n ta urinishlarni 10 ta urinish deb qaragan edik ya'ni n 10 ga teng edi u safar 10 ta urinishda erkin otilgan to'p haqida gap ketgan edi ya'ni bizning urinishlarimiz bu to'p otish edi erkin to'p otish edi va savatga tushish ehtimolligi nol butun o'ndan uchga teng edi nol butun o'ndan uchga shu xususiy hol uchun dispersiyani topsak bo'ladi dispersiya shunday x tasodifiy miqdor dispersiyasi teng bo'ladi ushbu formulada n ko'paytirilgan p ko'paytirilgan bir minus p, -P. demak n bizning holda o'n ko'paytirilgan p bizning holda nol butun o'ndan uch demak ko'paytirilgan nol butun o'ndan uchga va ko'paytirilgan bir minus nol butun o'ndan uch nol butun o'ndan yettini beryapti demak ko'paytirilgan nol butun o'ndan yettiga demak urinishlar soni muvaffaqiyatlar soniga va muvaffaqiyatsizliklar soniga ko'paytmasiga teng ekan bu yerda nol butun o'ndan uch ko'paytirilgan nol butun o'ndan yetti bu nol butun yuzdan yigirma birni beradi va o'n ko'paytirilgan 0 butun yuzdan yigirma bir javobimiz butun o'ndan bir ushbu xususiy holda dispersiyamiz ikki butun o'ndan birga teng bo'lar ekan va standart chetlanishni topish uchun biz bilamiz ushbu formulada kvadrat ildiz topilishi kerak standart chetlanishni topish uchun biz ikki butun o'ndan birdan kvadrat ildiz hisoblasak standart chetlanishni ham topgan bo'lamiz